Heyo, comment allez-vous? Nous sommes là, Leon Gaming. Bonne vidéo, mais bonne série, mais Ironborn Motocross. On est là, d'abord, que la vidéo va changer. Dans la vidéo, like, pas sur le canal, abonnez-vous, prochaine. Et sinon, je vous remercie. Hop. Aux yeux de la source, c'est que nous avons parlé de la main anglaise, de la main qui était, de la main qui était, de la main qui était, de la main Hop, les gens sur le sol, y a chez eux, puis je regarde un mode, Hop. Gatik. Hop, hop. Yaxshi. Hop. Hop, mana mashinamda xuddi shunaqa qilib yurardim, mototsikl shunday uchirtirib tez yurardim shunaqa. Hozir chi desanglar, hozir ham shunaqa, hozir ham yomon chotki haydab qo'yaman lekin. Di. Yosh o'lib ketdi-yu buni. Yana qaytadan qaytadan yana shu yerda sekinroq i loy bo'ldi-yu shu yerda sekinroq chiqamiz i nega hozir bunaqa bo'lib ketyapti hop sekinroq hop yaxshi safarbay yaxshi i Mən aldım qıra və mən aldım qırmaqçı mən aldım qırban bulgan bolsa kerek deyə bilərəm lakin bilmədim bəlkə xə bəlkə xə qaytadan getdik vum iyi bulutların arası Mali boshdan boshlaymiz. Xo'p, ketdik. Bos safar va bos. Men. Men. Ketdik yaxshi. Yaxshi. Xo'p. Uy. Darro keldim-u. Shu yerda sekinroq biroz. Sekinroq, xo'p. Hop. Hop. Tik. Yaxshi. Yu, o'tib ketdi-yu. Ha. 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 Men birinchiman. Okay. Okay. Hop keyingisi go ey bu yoqqa ketib qoldi-yu mani tashlab ketib qoldingmi oylana u katta oylana yaxshi ha sanimi biz buni uddaladik xo'p yaxshi uho biz qayerlarga uchib ketdik biz u bo'ldi tugadi lekin yomon ishdi lekin bor-u Xo'p, davom etamiz. Let's go. Let's go everybody, shake it up. Ketdik. Yeah, yeah. O'zbekiston yo'llari-yu. Gi urilma. Va. Voy bo'ldi-yu. Водка дей масала. Водка дей масала. Шып кеттім. Хоп. Водка дей масала.
gap bu yoqda de. Yeah baby. Yana biz birinchi o'rinmiz. Ha. Go. Birinchi o'rin. Vi. Loy, nima qilding, loy? Bit, yo'q, yo'q bu yerda uchma. Uchma. Yo'q. To'xta shu yerda, biroz to'xta. Bo'ldi. Yeah baby, yutdik. Hop, okay. Okay. Hop. Getik, go. Hop. Ve to'xtinglar, to'xtinglar. Hop, biz ham aylanaylik. Bunga o'xshab. Faqat o'ylanaveradimi? To'g'rimi? Bueno. Bueno. Biz ham bilamiz aylanishni. Bu. Yaxshi. Uy. Ketdi boshi bolani. Bolani boshi ketdi. Yaxshi. Yaxshi. Iy qot. Iy. Va lekin bu joy qiyin lekin bor. Hop. Hop. Iy. Voy bo'ldi. Vo, vo, vo yangi usul. Mana. Mana chempion. Mana g'olib. Hop. Okay. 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 Hop, bizga bir nimalar berdi. Xo'sh. Hop. Okay. Okay. Hop. Yurtachi. Hop, tikani bor ekan. Tink. Hop. Okay. Hop. Boshqa yo'q. Hop. Bu yerdachi. Yo'q. Go. Ketdik. When. When. Wo. Ketdik. Ketik. O. Yaxshi bola. Bu bola yaxshi odam bo'ladi bu. Malades lekin. Bu. Ketdik kubus. Uchib. O ana. Uy. Bo'ldi. Together. Biz yutdik. Okay. O, yana sovg'a. Xo'p. Azizlarimcha bunga video albatta shu yergacha yetadi. Albatta videoni shu yergacha tomosha qilganlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Leon Gaming bo'ldi. Albatta video haqida o'z fikringizni kommentariyda yozib qoldinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'linglar.